Hozir ko'rsatib o'tadigan modelimi O'zbekiston bo'yicha hech kim bermagan bo'lsa kerak bu narxda. Bu komplektimizni qaranglar. Juda ajoyib. Narxini aytib o'tamiz oxirida, kutib ishlari barqib ishlangan. 100% krashinli MDF, 100 fasad qismi. Полный mana davchik mexanizmda. Ishlari полный. Svetlilari bor. Svetlari 3 xil yonib o'tadi. Ulargacha ortopedический 3 yil garantiyali matras. So'falari bor mana. Shkaflarini ko'rsatib o'tamiz. Bu женский tarafi uzun bo'ladi. Bir qo'lda epla. Bu mana bu ham женский taraf, мужской ishlatiladi. Buni narxini 10 million 500 ming so'm qilib beramiz. Kamiga O'zbekiston bo'ylab dastavkasini ham bepul qilib beramiz. Like bosib, yaqinda to'y bo'layotgan tanishlarga jo'natib qo'yamiz.